Hop, demak davom etamiz. Demak, takror siz o'rinlanmashtirishlar kombinatorikamizning ikkinchi bir bo'limi. Hop, demak, takrorsiz o'rin almashtirishlar deganda nimani tushunishimiz kerak? Misol uchun o'ylab ko'ring, A va B raqami, A va B harflari yonma-yon turibdi. A va B harflarini o'rin almashtirish mumkinmi? Mana A, B, A ko'rinishda. Nechta xil almashtirish mumkin? A, B edi, B, A bo'lib qoldi. Bu boshqa usuldan endi almashtirish mumkin emas, to'g'rimi? Demak, fransuzcha, demak, permutation o'rin almashtirish, demak, o'sha fransuzcha so'z permutation degan so'zdan olingan ekan, o'rinni almashtirish, ya'ni permutatsion ham deyiladi. Hop, demak, PN ko'rinish bilan belgilaymiz, ya'ni o'sha permutation birinchi bosh harfi P olingan va PN indeksiga esa o'sha elementlar soni hisoblanadi. Misol uchun, bu yerda mana AB, BA ga almashishi, bu yerda elementlar nechta? Ikkita A va B element bor. O'rin almashyapti, BA bo'lyapti, xolos. Shunaqa o'rin almashishlar soni sanaymiz. Misol uchun bn teng n faktorial bu formula. Demak, sizga misol bu formula qayerdan kelib chiqib qolgan deydigan bo'lsak, tasavvur qiling, bizda o'sha a1, a2, a3 va an element bor. Shularni o'rinlarini almashtirib, misol uchun aytaylik a1 bilan a2 ni o'rnini almashtirsam, a2 a1 qolganini o'zgartirmadim deb tasavvur qiling, angacha turibdi. Shunaqa tartiblarda yozib chiqadigan bo'lsa, mana shularni hisobi n faktorialchalik ekan. Tushunarlimi? Buni isboti unchalik qiyin emas. Isbotini maxsus kanalimizda olib boramiz. Bizni kuzatib boring. Faqat hozircha biz isbotga to'xtalmaymiz, shunchaki misollar bilan shug'ullanamiz. Demak, takrorsiz o'rin almashtirishlar deganda nima qilamiz ekan? N faktorialni tushunamiz. Bundan oldingi mavzuyimiz o'rinlashtirish edi. Bu o'rin almashtirish. O'rinlashtirish u joylashuvchi, u har bitta o'ringa nechta raqam yoki nechta element o'rgansa, o'sha joylashtirib turadi. Bu o'rin almashtirish. Demak, misol uchun mana ko'rdingiz, almashtirish yoki A bilan B'ni almashtirib qo'shib qo'shgan hisob. Mana misol, to'rtta odamni yonma-yon joylashgan to'rtta stulga necha xil usulda o'tkazish mumkin degan savol qo'ygan. Necha xil deganda o'sha o'rnini almashtirib degandek nazarda tushunishimiz kerak. To'rtta stulga albatta o'rnash kerak. Demak, o'sha to'rtta odam A, B, C va D odamlar bo'lsin. Mana yonma-yon turishibdi. Shularni necha xil usulda o'rnini almashtirib chiqishim. Bu degani, misol uchun A, B, C, D bo'lsa, aytaylik A, B, misol uchun D, S, yoki misol uchun A, S, misol uchun B, D, yoki A, S, misol uchun o'sha D, B ko'rinishida shunaqa almashtirib chiqishimiz kerak. Demak, shu ko'rinishda hammasini yozib chiqishim mumkin. Lekin bizda formula bor. Bizda nechta element bor? 4ta. Demak, A, B, S, D bu 4tami? Bu yerda N teng 4 bo'ladi. N teng 4 bo'lgandan keyin bizda P, N imizni hisoblab qo'yamiz. Ya'ni o'rin almashtirishlar sonini qo'yamiz. Demak, 4 faktorial. Ya'ni 4 faktorial degani bilasiz nima? 4, 3, 2, 1 ni ko'paytmasi. Ya'ni 24 ta usul bilan o'sha o'tirishlari yoki o'rin almashishlari mumkin ekan deyishimiz mumkin. Xo'p, demak, davom etyapmiz. Mana bizda keyingi misolimiz 3 ta matematika har xil kitob bor ekan. 3 ta matematika, misol uchun matematika 1, matematika 2, matematika 3 deb nomlab qo'ydim. Bularni har xil kitob, lekin uchu ham matematika kitobi va ikkita o'sha ikki xil fizika kitoblarini fizika kitoblari yonma-yon kelishi, mana fizika kitoblari yonma-yon kelish sharti bilan necha xil usulda yonma-yon joylashtirish mumkin degan savol qo'yilyapti. Tasavvur qiling, misol uchun 5 ta kitob bor. 5 ta kitobni o'rnini almashtirishlar soni jami n teng 5 bo'lsa, buni p 5 deb turib o'sha 5 faktorial, ya'ni 5 faktorialimiz 24 kara 5, ya'ni 120 xil usulda o'rin almashtirish mumkin ekan o'zi 5 ta kitobni. Lekin bizda mana ikkalasini yonma-yon kelsin deyapti doim. Bu degani nima degani? Misol uchun aytaylik, o'sha 5 ta kitobni yonma-yon qo'yganingizda, fizikalar yonma-yon kelish kerak ekan. Fizika 1, fizika 2 ko'rinishda bo'lib qolgan, o'sha matematika 1, matematika 2, matematika 3 ko'rinishda almashib kelsa ham bo'ladi. Fizika 1 muhimi ikkovi bitta yurish kerak. Tasavvur qiling, siz mana ikkalasini bitta element deb olasiz. Tushunarlimi? Bitta element. Jami mana uni alohida bitta, ikkita, uchta element desa, mana uni bitta element deb turib, jamini to'rtta element. Demak, bu yerda hammasi bo'lib to'rtta element bor ekan deysiz. Ya'ni n teng 4 ekan va bizda javobimiz p 4 bo'lib 4 faktorial bo'lishi kerak edi. Lekin javob aslida bu emas. Hozir o'rni almashtirishlar deganda, misol uchun mana n1 bilan n2 ni o'rnalmashib qolsa ham, ya'ni matematika 1 kitobi bilan matematika 2 kitobi o'rnalmashib qolsa ham, bu alohida bitta sanashga kiradi, ya'ni usulga kiradi. Lekin biz mana ikkalasini bitta deb olib qaradikda, buni bitta kitob deb qaradikda, bitta, ikkita, uchta, to'rtta kitob turib, 4 faktorial degan javobni qo'ysak, noto'g'ri bo'lib qoladi. Nimaga? Chunki mana o'zini ham o'rni almashishi bor. Demak, jami 4 ta kitob deb qaralgan 4 ta 4 faktorialni ko'paytirib qo'yishimiz kerak ekan. Mana bittaga alohida bitta 2 faktorialga. Shuning uchun 4 faktorial ko'paytirgan 2 faktorial biz uchun javob bo'ladi. Demak, 4 faktorialimiz bilasiz nechchi?
Yani 4, 3, 2, 1 ne kubayt masif oladı. 2 faktoriyalımız bulas. 2 bilan 1 de kubayt masif. Mano 24 kare 2. Demek 48 xil usul bulan joylashtirishimiz mümkün eken. 3'te matematika ve 2'te fizika kitabını. Tushunarli ya. Demek kombinatorga mesela judayam qiziq. Ko'ryapsiz ichimiz joylashgan holat bor. Xo'p, aylana yoki doira stol atrofidagi takrorsiz o'rin almashtirishlar. Demak, aylana stol yoki doira stol atrofidagi yoki aylana somon bo'lib joylashgan o'sha stollar atrofidagi o'sha takrorsiz o'rin almashtirishlar. O'rin almashtirishlari. Tasavvur qiling, demak, mana bizda A1dan A1gacha bo'lgan bo'lsa, bizda formulamiz, demak, nechta o'sha odam yoki nechta element yoki nechta stol berilgan bo'lsa, o'shani nima qilishimiz kerak ekan? Yani nechta berilgan bo'lsa, hammasini o'sha faktorial emas, n minus 1 faktorial. Men yuqorisi yumaloq qo'yib qo'ydim, belgilanishini o'zgartirish maqsadida. Sabab nimada? Sababi tasavvur qiling, A, B, C, D va E, ya'ni 5 ta elementli o'sha 5 kishi bordilik, o'rin almashib o'tirish kerak. Ya'ni A bilan B ni o'rnatib qo'ysam bo'laveradi. Lekin bu yerda A bilan B ni o'rnatganimda, misol uchun B, A, C, D, E bo'ladi. Mana shu bitta usulga kiraveradi. O'zining ko'rinishi A, B, C, D, E edi. Shunchaki men ikkovini o'rnatib qo'ydim, to'g'rimi? Endi tasavvur qiling. Bizda misol mana A, B, C, D, E da, misol uchun A ni oxiriga o'tkazib qo'ysam, misol uchun B, C, D, E, A ko'rinishda bo'ladi. O'sha B, C, D, E, A ko'rinish ma'noda mana B dan boshlanib C, D, E, A ga keladi. Endi qarang, mana B, C, D, E, A ko'rinishda A, B, C, D, E ko'rinish bilan farqi yo'q-ku, to'g'rimi? Shuni hisobiga har bitta element uchun oxiriga o'tkazib qaraganingizda shunaqa almashtirish soni 5 ta bo'ladi. 5 ta bo'ladi. Ya'ni 5 u aslida bir xil narsa. Shuni hisobiga bitta kam faktorial ko'riladi. Ya'ni bu yerda 5 ta element bo'lsa, demak, bu o'rin almashtirish soni 4 faktorial ekan deymiz 5 ta elementnikini. Demak, nechta element bo'lsa, o'shani n minus 1 faktorialini olasiz. Demak, aylana yoki doira stol atrofida o'tirishlar soni, ya'ni o'rin almashtirishlar soni n minus 1 faktorial ko'rinishda hisoblanar ekan. N minus 1 faktorial. Esdan chiqmaysiz. Esdan chiqarmaysiz. Yonma-yon o'tirishda n faktorial edi. Doira atrofida o'tirish esa n minus 1 faktorial bilan hisoblanar ekan. Davom etyapmiz. Demak, mana aylana stol atrofida 3 ta erkak va 2 ayolni 2 ayol yonma-yon o'tirishi sharti bilan necha xil usulda joylashtirish mumkin degan savol qo'yilyapti. Tasavvur qiling. Demak, mana yerda 3 ta aylana stol atrofida 3 ta erkak. Demak, bu uchalasi 3 ta erkak ekan. Misolchun E1, E2, E3 qo'yib qo'yaman. Tushunib olasiz, bu erkaklar. Ayollar esa A1, misolchun A2 deb qo'yaman. Bu ayollar. Ayollarning 2 ayol yonma-yon kelishi. Demak, bu ikkala ayol o'rnini, demak, yonma-yon kelishi kerak. Qolgani erkaklar misol uchun aytaylikmi ikkita ayol yonma-yon kelgan holatda mana bitta erkak bilan ikkita erkakni o'rtasiga tushib olish mumkin E2 bilan E3 da, lekin ikkalasi yonma-yon kelish kerak. Demak, mana ikkalasini bitta deb qaraymiz. Jami nechta bo'ladi? Jami o'zi 5 ta edi. Lekin mana ikkalasini bitta deb qarasak, endi bizda jami 4 ta bo'ladi. Demak, jami 4 ta bo'lsa, bizda o'sha P4 ni hisoblash qanday bo'ladi endi? Aylana atrofida 4 tani. Ya'ni 4 minus 1 faktorial bo'lish kerakmi? 4 minus 1 faktorial bo'lish kerak. Lekin bizda mana 4 minus 1 faktorial deb mana bitta deb qaradikda mana bitta deb qarasam 4 minus 1 faktorial degan javobni ola olmaymiz. Nimaga? Chunki mana ikkovining o'zini o'rni almashishi ham bor-ku. Shuni ham hisoblaysiz. Demak, mana yerdagi natija 3 faktorial bo'lyapti. Lekin mana ikkalasini ham o'zini o'rni almashishi bor. Ya'ni 2 tani o'rni almashi 2 faktorial bo'ladimi? 2 tani o'rni almashi 2 faktorial bo'lganligi uchun shuncha 2 foyda. Bu doiraning atrofidagi mana ikkalasi nimaga bunga 2 minus 1 faktorial olmayapsiz deysiz? Demak, siz buni ikkalasini yonma-yon keladi deb tasavvur qilyapsiz doim. Tushunyapsizmi? Buni orasi boshqa narsa yo'q. Almashib kelsa, demak, faktorial to'g'ri yonma-yon o'tirganda hisoblanadi, chunki 2 faktorial. 3 faktorialni 3 2 1 deb ko'rib o'tmasa 6, 2 faktorialni 2 6 kerak ikkimiz esa 12 xil usulda, demak, o'tirishlari mumkin ekan deyishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, demak, takrorsiz demak o'rin almashtirishlar. Xo'p, takrorli o'rin almashtirishlarda keyingi bo'limlarimizga ko'ramiz. Hozircha e'tiboringizga rahmat.